Assalomu alaykum hurmatli Box Plus YouTube kanali muxlislari, aziz sport ishqibozlari. E'tiboringiz markazida sizning sevimli kanalingiz va suhbatdoshimiz, professional bokschimiz, eng muhimi juda yaxshi yigit hamyurtimiz Elnur Abdurayimov. Elnur, avvalo suhbatimizga rozi bo'lganingiz uchun tashakkur. Ko'plab muxlislar so'rashyapti, Elnur Abdurayimov hozir nima bilan mashg'ul? Nega jahon chempionatida ishtirok etmadi deganlar ham bo'ldi hatto. Avvalambor assalomu alaykum, qadrli, hurmatli yurtdoshlarimizga. Mana hozir Toshkentda o'zimiz yurtimizda bo'lib o'tgan jahon chempionati bizni juda quvontirdi, chunki 5ta oltin, 2ta kumush, 2ta bronza bo'ldi. Umumjamoa hisobida birinchi o'rinni egalladik butun jahon bo'yicha. Bu, ya'ni bu quvonarlisi tarixiy natija bu, avvallari bo'lmagan. Bunun barchasi bolalarning mehnati va ana shu murabbiylarni hamda yurtboshimizni biz sportchilarga, yoshlarga yaratib berilayotgan imkoniyatlar natijasida bilaman. Chunki avvallari bizlar mana shu jahon chempionatlariga, xalqaro musobaqalarga chiqqanimizda mana shu yurtda katta arenalarda boks yurgan paytlarimiz qachon bizni davlatimizda ham, yurtimizda ham mana shunday katta musobaqalar, jahon chempionatlari bo'lar ekan. Mana shu paytga kelib, mana yurtimizda hozir jahon chempionati kattalar o'rtasida bo'ldi. Mana quvondik juda, bolalarga bundan keyinda yanada omad tilab qolaman. O'zimga keladigan bo'lsam, hozir professional boksda o'z faoliyatimni davom ettirmoqdaman. Professional boksda mana shu 10ta jang ichida 10tasida g'alaba qozondim va mana shu 11-chi jangimda, mana shu kamarimni himoya jangimda ozgina jarohatim bor, qo'limda jarohatim singib ketgan tufayli mana shu texnik mag'lubiyat yozildi hozircha. Jangni davom ettirishga davom ettira olmadingiz majburan. Albatta, chunki bu hamma sportchilarni ham endi hamma biladi-ku, endi jarohatim bor tufayli deya olmayman. Ha, sezildi, bilindi, endi o'sha baribir mana nima deydi, mana shu peshonamizga yozgan ekan, ana shuni ko'rdik. Bu bilan biz to'xtab qolmadik. Nima deydi, hozirda yanada oldida aytadi-yu, revanchim bor, xudo xolisa. Aynan ana shu sportchi bilan. Ana shu bilan. Meksikada. Albatta. Meksikans. Jangim qayerda bo'lishini bilmadim hali. Lekin ana shu raqib bilan xudo xolisa mash revanchim bor. Chunki hozir hech kim osonlikcha o'z titulini berib qo'ya olmaydi. Endi kechirasiz, ana shu shartnomalarda bormi shu narsa? Albatta, albatta bor. Va mana shu o'zim egallagan titulni xudo xolisa yana qaytarib olaman. Hozirda mana shu jahon chempionatida ozgina bolalarga nima deydi, bir qo'llab-quvvatlashga kelib, mana shu yerda do'st oqibatiga uzmasdan mana shunday qo'llab-quvvatlash uchun keldik. Ajoyib, mana shunday ukalarimiz ham bor, ajabmas kelajakda bokschi bo'lsa. Barakalla. Elnur, endi ana shu raqibingiz haqida suhbatimizni bir yakunlab olsak, o'zingizga qanchalik ishonyapsiz? Har qalay raqibni his qildingiz, yutug'ini, kamchiligini? Yo'q, raqibni his qildim albatta. Raqib bu raqib. Hech bir raqibni mensimaslik, uni u yaxshi holat emas, ham odat emas. Chunki har bir raqib bu sizga jiddiy raqib hisoblanadi. Men raqibim menda bir meksikans o'ylamadim. Uni 5ta qo'li bor, 2ta kallasi bor. Oddiy o'zimizga o'xshagan deb chiqdim va nima deydi, o'zimni tayyorgarlik, anaqa psixologik tayyorgarligimni yaxshi qilib, nima deydi, aynan ana shu 2-chi raundda qo'lim jarohat olganini o'zim sezdim. Ana shu jarohat olgandan keyin boshqa taktika qo'llashga harakat qilib ko'rdim. B variant. Ha. Aytiladiki, ishlamasa B variant dediki, o'shansi endi har bir raundda bir havaskor boksdagidek harakat qilib ko'rdim. Lekin havaskor boks bilan professional boks farqi aytadiki, juda farqi bor ekan. Katta farqi bor. Havaskor boksda hamma narsa tez va ochkolar hisobiga bo'ladi-ku. Bu yerda zarbalarni nima deydi,
aniqligi va qattiqligi hisoblanar ekan. Endi boshga tushganda ko'z ko'radi deydi-ku. Eng yomon o'zi 2-chi raundda bo'lganda mana shu holatda. Agar 7-8 da bo'lganda 12-chi raundga yetib olish mumkin. Albatta, albatta yertardim. Men chunki 2-chi raundda уже sezdim va o'sha raundda har bir raundda уже nima deydi, o'tirgan paytim murabbiylarimga angliskida tushuntirdim. Coach, coach endi bizni trener degan, murabbiy degani. Coach, my hands problem. Broken, sorry, murabbiy menga urush kerak, u kerak. Oyinda qo'l sinib qolgan paytda men bor dedim, bilan stop, to'xtating deya olmadim. Albatta menda ham qonim qaynab qizib turgan payti edi. Menda o'sha har bir raundda bir o'zimni yoqtirgan, yoqdi anaqa uradigan zarbalarimni qo'llay olmadimda. Unga sar odam asabiylashaveradi-da. Albatta, raqib ham shu menga qarshi juda puxta yaxshi reja qilib chiqdi-da. Chunki men har bir harakatimni o'rganib chiqibdi-da. Aytadiku, shundan aytadiku, raqibi hech qachon men sinmay chiqma deb. Undan tashqari menimcha raqib ham sezgan bo'lsa kerak, bitta qo'lda urunchi urmayotganini bilasiz-ku, negadir urmaydi, ura olmaydi. Uncha urganda qo'rqib uradi yoki ehtiyot qiladi. Unisini bilmadim, unisini bilmadim. Ana u bilgan bo'lsa, bilgandir. Menga juda ham bosimni ko'p qildi. Bilgandan keyin u ko'tarilib ketadi-da, tabiiy. Albatta. U narsa har bir sportchida bo'ladi. Sezadi va nima deydi? Atakani joyida kuchaytiradi. Qolaversa, Meksikada yengil vazirliklar juda ham ko'p, kuchli raqobat, ha? Aynan. Nafaqat yengil, hamma vaznda meksikanslar chunki aytadiku, ular tug'ilgandan o'sha boks bilan tug'iladi-da, professional bilan tug'iladi, shon bilan ketadi-da ular. Aynan qornalisi o'zbekistonliklar Meksikada urushib kelyapti, yetib kelyapti. Ketma-ket. Aytmang, ha. Ularni uyida. Albatta. Endi meni ko'p janglarim ham Meksikada bo'lgan. Boshga tushgan ko'z ko'radi deydi ekan, aynan shu kamarimni himoya jangimda ana shu texnik mag'lubiyatga uchrab qoldim. Endi yana bir savol tug'iladi. Nega ko'proq Meksikada o'tkazyapsiz, Iqboljon, siz, Hasanboy? Chunki yoki Amerikada raqib kamlik qilyapti yengil vaznda. Bizning qit'amiz Kaliforniya ana shu Meksikaga yaqin bo'lganligidan. To'g'ri, bizni Los Angelesga yaqin, lekin aynan shu bizni jang kundaligimiz aynan shunga to'g'ri kela olmadi. Boshqa anaqa boshqa kundalikda bordi, boshqa kun, boshqa sanada bizni jangimiz sanasi aniq bo'lganda mana shu o'zlari qo'mitani o'zlari hal qiladi. Meksikada bo'lib chiqdi, o'sha Meksikada o'tkazdik. Ko'p janglarimiz ham mana shunday bo'ladi-da. U yerda misolga hamma show bo'ladi, hammaning jangi bo'ladi. Hamman jangi bo'ladi, o'sha janglarga sizni как nima deydi, qo'sh shouga kiritish, dasturga. Shouga dasturga kiritish juda qiyin. Chunki formani ushlab turish kerak, har doim raqib topish oson emas. Albatta. Shu bois tez-tez demak Meksikada tushyapsizlar. Navbatdagi javob revansh jangini sanasi aniq emas. Aniq emas hali. Va bo'lajak jang baribir o'sha sportchiga bo'ladimi yoki boshqa? Albatta, o'sha. Ayta olmanku, men qo'limdan berib qo'ygan kamarimni Xudo xolasa qaytarib olaman. Qo'lim bilan qaytarib olaman. Qo'lim bilan qaytarib olaman. Hurmati bilan qaytarib beradi. Hurmat bilan qaytarib beradi. Xudo xolasa. Majbur unga. Albatta. Albatta. Bu endi yaratgan izni bilan Xudo xolasa nima deydi, yaxshi bir chiroyli g'alabalar bilan albatta o'sha kamarimni o'zimga qaytarib olaman. O'zingizni qanaqa his qilyapsiz professionalda? Eng muhimi xohish, ya'ni ham kuchli bo'lyapti menimcha. Sportchida xohish bo'lish kerak, eng birinchi navbatda jang qilish, g'alabaga ishtiyoq bo'lish. Xohish bilan borasiz-da, o'zi professionalga xohish bilan borganmiz. Chunki mana bu jahon chempionatida ham yigitlarimizni ko'rib juda quvonib, nima deydi, yanada bizda nima deydi, psixologik anaqamiz yanada ortib boraveradi boksga degan. Chunki uni harakatini ko'rasiz, uni g'alabasini ko'rasiz, sizni ishtiyoqingiz yanada uyg'onib, yanada boksga, sportga yanada mana men ham tushsam bo'lar edi, men ham tushardim degan xayollar, anaqa nima deydi, orzular ketadi. Albatta bu bizga juda foydali ham
nima deydi, boks formaga kirishimizga ham psixologik nimamizga tayyorgarligimizga juda yaxshi bo'ladi. Ana shu xohishni uyg'otayotgan xalqqa, xalqning muhabbati sizlarga. Albatta, albatta, xalqni nima deydi, qo'llab-quvvatlash juda yoqadi. Shu Abdurahmon akaning orqasida juda nima deydi, fan klublarimiz juda yaxshi. Oldinlari bilar edik, futbolda, faqat futbolda minglab nimani qo'llab muxlislar qo'llab-quvvatlaganda bizni O'zbekistonda bo'layotganda shu narsa bo'lmasa endi uyatda bo'laman. Endi biz juda o'shandan quvonamizda. Bolalar biz albatta ana shu xalqni qo'llab-quvvatlash bilan ruhlanamiz, kuch olamiz va ana shu xalqqa orasida biz g'alabaga erishamizda. Va o'z navbatida xalq ham maza qiladida, chunki qo'llab-quvvatlayapti, shunga yarasha natija ham borda. Albatta, albatta. Mana shunisi muhim, mana shunisi. Shuning uchun ikkalasi bir-biriga chambarchas. Albatta. Bugun bir kishi qo'llab-quvvatlasa, ertaga ikkinchisi qo'llaydi. Chunki natija bo'lyapti shunga yarasha. Natija ham o'ziga yarasha bo'lyapti. To'g'ri aytasiz. Endi Elnur yaxshi bir jamoa ham shakllandi professional boksda. Mana aytaylik Botir Ahmedov kuni kecha tushdi. To'g'rimi? Oxirinki jahon chempionati bo'lib ayrimlar bilmay ham qoldi. O'zbekistonda mana jahon chempionati bo'lib, piyoda Amerikada yana bir o'zbekistonlik sportchi chiqyapti. Albatta, endi u Botir akamiz Sirdaryolik akamiz, Botir aka paytida o'zimizda ham terma jamoada ozgina shug'ullanib, ana shu havaskor boksda shug'ullanib yurgan payti o'zini oilaviymi yoki qanaqadir mojarosi bor, unisini bilmadik. O'sha boshqa davlatga ketdi, Turkiyaga ketdi, Qrimga, Turkiyaga ketdi, Turkiya nomidan chiqdi. Turkiya nomidan ham tushgan, oilasi Qrimdan. Albatta, albatta shunday tushdi va o'sha o'zimizni keyin hozirda biz misolga havaskor boksda bir vaznda ham tushganmizda. Botir aka bilan vaqtida. Adashmasam Jackson demasmi? Toshkentda. Yo'q, yo'q, yo'q. Boshqa xalqaro musobaqada birga tushganmiz. Tushgansiz. Mana hozir bitta klubdasizlar. Albatta. Va vazni ham mendan katta hozirda. Hozir ko'targan. Elnur, yoshlar haqida qanaqa fikrdasiz? Mana sizning vazningizda ham yoshlar tushdi, yoshlar kelyapti. Albatta, albatta. Men buni havaskor boksda yurgan ana shu Tokio Olimpiadasiga tayyorgarlik ko'rayotganimizda sezganman. Chunki bizga nima deydi, yordamchi raqib kerak bo'lgan o'sha biz tayyorgarlik ko'rayotganimizda aynan shu paytda bizga ana shu hozirda jahon chempion bo'lgan Abdullayev Ruslan, jahon chempion bo'lgan Asadxo'ja Mo'ydinxo'jayevlar bizga yordamchi bir raqib qilib bergan. Ana qarangki, mana ular hozir kim o'ylabdi, jahon chempioni bo'ldi. Bu bilan barakalla deyman, nima deyman, quvonaman juda. Demak, qadrli yosh bokschilar, men panada qolib ketyapman deb aslo o'ksimang, harakatni qiling. Mana Elnur birinchi raqamligida mana yordam bergan sparring raqiblar bugun O'zbekistonning birinchi raqami va jahon chempionlari. Jahonning birinchi raqami bokschilari bo'ldi. Jahonning. Aha. Demak, ularning faoliyatidan qoniqyapsiz. Albatta, albatta. Chunki aytayapman-ku, biz ham darada o'z akalarimiz orqasidan ana shu Fazliddin akam orqasidan biz qancha intilsak, o'sha marraga, cho'qqiga tezda chiqamiz. Chunki ularning mahorati biznikidan ko'proq. Chunki olimpiada ko'rgan, jahon chempionat ko'rgan. Biz qancha intilmaylik, ularning mahorati biznikidan baland bo'lib turar edi-da. Biz ana shu akalarimizdan nima qilib quvonardik. Bir xil masalan, bir xil mashg'ulotlarda yugurish, nima mishoklarni urish yoki boshqa qarab, ko'rib, o'shalardan rohatlanardik-da, hamda sparringlarda ham ishlab yordam berar edik. Mana kuni kecha o'zimizda ham Tokio Olimpiadasiga yordamchi edi. Mana shu aytaymanki, Abdullayev Ruslan, Asadxo'ja Mo'ydinxo'jayevlar men bilan bir sparring raqib edi. Hozirda mana jahonning birinchi raqamli bokschisi bo'ldi. Bu bilan juda quvonaman, chunki o'zim ukalarim, o'zim bilan katta bo'ldi. O'sha boksga ham tushdik. Boksdan tashqari mana shu o'zimiz birga o'tirib suhbatlashgan paytimiz ham juda yaxshi bo'ldi. Mana sizning vazningizda Oybek ham bor, yengil vaznda. Oybek fikrdasiz, Jo'rayev. Oybek Jo'rayev hozir u ukamiz. Uka Oybek, Oybek juda yaxshi, juda aqlli, bir o'zini bosinqi juda bir nima deyman, endi Oybekni
5 qo'lday bilaman deyolman, 4 qo'lday bilaman deydik. Chunki endi men Chirchiq Ali Zahiriddin kollejda o'qiganman. O'sha paytda endi biz 9 sinf bo'lib yurgan paytimiz Oybek Jo'rayevlar endi 6 sinf bo'lib o'qib yurardi. O'shanda biz Oybek Jo'rayevlarda endi nima qilib yurardik-da? Nima deydi? Biz kattalar kichkinalarni u paytda trenirovka qil, u qil deb orqamizdan nima qilardik-da? Misolga uni qil, buni qil, yugurmasang uni ana misolga qo'pol qilib aytganda ko'tiga bir tep, yuguradi, qilish kerak, u qilish kerak, bu qilish kerak deb ish qilib nima qilib kelganmiz-da. Mana nima deydi? Terma jamoada ancha yurdi, xalqaro musobaqalarda g'olib bo'ldi, sovrindor bo'ldi. Mana jahon chempionatida ham hozir kumush medalga ega chiqdi. Biz jundan biz bundan juda xursand bo'ldik. Nafaqat biz Chirchiq Olimpiya Zaxiralar kolleji, Chirchiqskiylar hammasi, Chichikagolar, Chichikago albatta. Yana bir narsa, Ruslan bilan menchu Asad Xo'ja kashfiyot bo'ldi-da, to'g'risi. Kashfiyot bo'ldi deb o'ylayman. Ha, to'g'ri aytasiz. Bular yangi avlod zo'r kelyapti. Yangi avlod, da. Xuddi shunday. Ayniqsa Ruslan meni nazarimda professional boksga ham juda mos ekan. Xuddi shunday, xuddi shunday. Ruslan bir Ruslan menga yanada o'zini boksi bilan menga yanada nimadir narsalarni yanada qo'shdi. Ruslandan ko'p narsani nima deydi, boks jihatidan o'zimga anaqa nima deydi, taktik taraflarini o'g'irladim desam ham adashmayman. Chunki uni ham stoykasi, o'zini nima deydi, ruschalab aytganda sobrinniy turib, ana shunday boksga shunday kirishsa juda menga ma'qul keldi-da. Endi tasavvur qilyapman, 1-2 yilda unga yana aql qo'shilsa, aql ham kerak-ku, yosh ham aql, ham kuch, ham barchasi deb o'ylayman. Unda haliga ayrimlar tilida aytgan yor voradi. Bük urganda biz maza qilamiz qadrli. Mana u yordam bermaydi. Mana u yordam beradi deb. To'g'ri, aql muhim, to'g'rimi? Albatta. Nima deydi, kuch bilakda demaydi-ku. Albatta aqlda, aql bilan ishlagan odam yutadi deydi-ku. Boks ayniqsa eng tez fikrlab, jang qiladi. Juda tez fikrlab, o'sha narsa nima deydi? Minimum, maksimum o'sha narsani zarba, qaysi zarba, qaysi harakatlari tezda o'sha narsa kelib, o'zingiz o'ylab topasiz-da, yoki miyangiz o'shani sizni tezda regulyovka qiladi. Uzoqqa bormaylik, Hasanboy Do'smovning kechagi nokautini ko'rdinglarmi? Sezmay qoldi kameralar ham, hatto qanday kirib chiqqanini. Albatta, ha. Men Hasanboyga nima deydi, 150 ball desa, odamlar 100 ball desa, misolga 100 dan baland yo'q, men 150 berardim. Chunki men yoshligimdan misolga Hasanboy bilan birga katta bo'lganman, Hasanboy boksga juda qiziqib kelganman-da. Hattoki birga suhbatlashgan paytimizda ham aytganman, Murodjon bilan Hasanboy uchalam men ularga qarab ularni harakatidan o'sha boks taktikalarini o'g'irlaganman. Chunki Hasanboyda nima deydi, tik turib himoyalangan holda, Murodjonda zarbani aniq va tezda urishi holatlarini tezda o'g'irlab olardim-da. Endi Hasanboy bilan men o'sha yoshlikdan terma jamoadan katta bo'lganimdan uni nimasiga qoyil qolardim va mana hozir professional boksda ham terma bizni komandamiz bir. U ham bizni nimada Mirboksda. Hasanboy qaytadan yangi bir kuch bilan kirib keldi-da. Yangi bir formaga kirib keldi. Rio'dan keyin biroz pasayish bo'ladi. Bo'ladi-ku baribir sportda. Albatta. Bu boks formasini uzoq yillar ushlab turish juda qiyin. O'sha Rio'dan keyin to'g'ri odam nima deydi, o'zgarishi mumkin. Sport formani yo'qotadi. Sportchi na bir mashg'ulot kira olmaydi, boshqasi endi televideniya boshqa va hokazo deydi-ku. Shunga o'xshagan. To'g'ri aytdingiz, mana shu yerda esimdan chiqmasdan aytib qo'yay, yulduzlik kasalligi uchragan edi degan fikrni aytmoqchi emasmiz.
tadbirlar ko'payib ketdi. Buni Ziyoddin Tayg'anboyev ham aytgan edi. Hasanboy tadbirma tadbir yurishga majbur bo'layapti. Formasidan chiqib ketish mumkin degan edi. Ana shu jihatda ham inobatga olib qo'yasiz. Qadimiy muxlislar yulduzlik kasalligiga uchrardi, puli ko'payib shuning uchun chiqib ketdi. Mana xatosini endi to'g'rilayotgandir degan fikrlaringizni bildirishingizni xohlamasdim. Mana joyga kelganda Elnur ham shunga ishora qilyapti. Albatta, albatta, albatta. Hasanboy yulduzlik kasalligiga uchraydigan yigit emas u. Nafaqat Hasanboy, bizni yigitlar shunday, Bizda yulduzlik kasallik hech unaqa narsa bo'lmaydi. Bizda yulduzlik kasalligiga uchragan bokschi aniq o'zi ko'rinadi hisobga. Mana shu narsaga izoh bersangiz, men ba'zan o'ylab qolardim, nega boshqa sport turlariga qaraganda boksdagilar yulduzlik kasalligiga kam uchraydi? Sizningcha? Bunisini bilmadim-ku, endi aytayapman-ku, biz davrida, o'z davrida ana shu Elshot aka Rasulov, ana shu Fazliddin G'oyibnazarov, Dilshod Mahmudov terma jamoa paytida biz ularga qarab havas qilardik. Chunki ular nima qilyapti, nima qo'yyapti. Biz ham terma jamoada yoshlar, o'smirlar o'rtasida bo'ldik. To'g'ri, biz ham davrida endi sho'x bo'ldik. O'sdik va ana shu akalarimiz orqasidan nima qilyapti, nima qo'yyapti. İnsanlar bilan qanaqa muomala qilyapti, suhbat qilyapti. Ana shu nimasini biz ham o'shalar orqasidan nima qilganmiz. O'ylaymanki, yoshlarimiz ham xuddi shunday kelyapti-da. Chunki to'g'ri aytasiz, Asad Xo'ja misol mashg'ulotda keladi, Elnur aka, men buni bunday qilsam, bunday bo'ladi. To'g'ri, bunday qilib aytsangiz, u to'g'ri tushunib oladi. To'g'ri, siz aytgandek bir xil joylarda u bukim bu mashg'ulotda ham emas, mayli ko'chada yoki boshqa joyda o'zi sal yoki odamni tanimasdan yoki bunday o'tib ketadigan bo'lsa, biz joyida sal shunaqa bunaqa bo'lmaydi. Sal bo'lib ketgan bo'lsa ham ota akalaring bor. Davrida biz ham yurganmiz. Biz unaqa qilmadik. Sal o'zingizni bosib olib deb ana shu ishoralar bilan ularni nima deydi? Joyga solib qo'yganmizda. Qadrli muxlislar, to'g'ri-da, endi yosh yigit, mana aksariyati yosh yigitlar, 20 yoshli yo'g'ida bu yo'g'idagi yigitlar, mana hozirni o'zida mana jahon chempionati o'zida $200,000 berildi. Bu ham albatta qaysidir ma'noda xohlaymizmi yo'qmi ta'sir qiladi-da baribir. Va aynan ana shu jarayonda, demak, katta avlod vakillari ularga to'g'ri ko'rsatma beradi. Albatta, hozir ularda kapitan komanda deydi-ku, terma jamoa kapitani, sardori ham kapitan desa ham adashmayman. Xudo xohlasa Bahodir Jalolov endi. U biz paytimizda ham hammamizga, nafaqat unga bunga emas, hammaga terma jamoada ana shu aytadi-ku, mashg'ulot boshlanganda Bahodir aytadi, misol bugun buni bajarishimiz kerak, buni qilamiz, buni qilamiz. Bittang ham misolga aytadi-ku, dangasalik qilma, buni qilma. Hammamiz bir borib, bir qilib yaxshi kayfiyat bilan ana shu mashg'ulotni o'tkazaylik deb aytadi. Hozir ana shu siz aytayotgan gapga to'g'ri keladigan bo'lsam, albatta ularni ham joyiga solib qo'yadigan Bahodir akasi bor. Eng muhimi, Bahodirdan nafaqat natijalar yaxshi, mablag' tomonidan ham hozir juda zo'r paytda, aytish mumkin bo'lsa Bahodirni pul quvlayotgan paytda hozir. Va shu ma'noda Bahodir o'zini bosib yuribdimi, demak qolganlar ham majbur shunga. Majbur. Va keyinchalik Bahodirga rahmat ham aytishadi bular. Albatta. Yana bir narsa, menimcha bokschilarda ana shu g'alaba bilan mag'lubiyatni o'rtasida yurgani bo'lsa kerak ham deyman-da, shu o'zini bosib yuradi. Boshqa sport turlariga qiyoslayman-da menga bokschilar. Nimaga bular yaxshi nisbatan? Oxirinki pul hammasi yaxshi. Ama tamamlarına özge çok sporçular. Lekin insan sıfatı hem zor. Bana ulardan biri siz. Bana hazır sıfatı takip kıldım. Bol dakika deyip geldi bana Elnur. Albatta, Bahodirga to'g'ri keladigan bo'lsak, Bahodir biz nima deydi, birga o'sdik, birga yurdik, birga katta bo'ldik. Bir uyda, bir xonada nima deydi, Bahodirni bir nima deydi, gapiga, bir nimasiga qoyil qolaman. Men nima deydi, xarakteriga deydi-ku qoyil qolaman, chunki u albatta bir narsani qilaman dedimi, o'shanga
tırmaş bolsa ham qiladi. Çünkü nima deydi? Aqli yoki kuchi yetadimi bilmadim-ku. O'sha narsaga jon jahdi bilan tirishadi-da. O'sha xarakterga men juda qoyil qolaman, juda hurmat qilaman. Chunki biz olimpiadada ham, jahon chempionatida ham, Osiyo hamma joyda birga yotib, bir joyda bir-birimizga dalda bo'lgan holda ana shu ko'p gapiradi. Xudo xolasa Elnur chempion bo'laman, xudo xolasa chempion bo'laman. Shuni harakat qilamiz. Nafaqat musobaqalarda, misol mashg'ulotda Ya ko'chada birga suhbat. Amerikada mana, Amerikada ham mana shu jahon chempionatidan oldin o'tgan yili u birinchi Amerika Qo'shma Shtatlariga uchib ketish kerak edi. Men maslahat berib ko'rdim. Bahodir, agar nima bo'lsa, imkoni bo'lsa, men ham sen bilan ketaman, do'stim. Amerikada sen bir o'zing qiynalib qolma degan edim. U quvonib promotorlarga chiqib men ham bilet olib berdi. Voy Amerikaga birga bordik, tayyorgarlik ham shu yerda qildik. Bahodir keyin mana shu havaskor boksda, hozir havaskor boksda bo'lgan tufayli jangini o'tkazib qaytdi. Aytaman-ku, Bahodir xarakteri ham bir hamma jihati o'ziga bir yarashib turadi, bir yaxshi inson deb ayta olaman-da, qolgani ko'p uje. Ko'p gapirsa ham uje bola erkalanib ketadi. Lekin tan olish kerak, yaxshini yaxshi ham deyish kerak-da. Albatta. Meni ham hayratga soladi, Bahodir hali uylanmagan. Bo'ydoq-da, bunday olib qarasa, aytib o'tganimizdek, mablag' tomonidan a'lo darajada. Lekin kechagi kunini unutmayapti-da shu bola. Chunki kecha qiynalib chiqqan edi-da, mana intervyular borki YouTube kanalda hozir hamma ko'rishi mumkin. Albatta. Eng muhimi unutmaslik mana shu jarayonda. Va odamlarga birdek, vaholanki mana bu yerda ham ko'ryapmiz, tinmay unisi rasmga tushadi, bunisi rasmga tushadi, ba'zan unga ham qiyinligini his qilaman. Lekin baribir indamasdan bo'ldi aka, bo'ldi aka deb rasmga tushib, hammani hurmatini qilyapti. Xuddi shunday. Elnur, kimga ayniqsa besh ketdingiz mana shu jahon chempionatida sportchilarimizdan? Siz muxlis sifatida endi kuzatdingiz-ku. Muxlislar qatorda ko'rishan bir hamma bolalarga, aka. G'alati bo'ladi baribir. Endi albatta bunga deyolmayman. Hamma bolalarga albatta bu yerda To'g'ri aka bilan Rahimjon aka texnik va taktik jarayonlari juda yaxshi qo'yilganda bolalarda mana ko'k nima deydi kuch jihatidan mana shu boshqa anaqa mashg'ulotlarda kuch jihatidan boshqalarga bo'lsa texnik taktik agar kubistlarga bo'lgan bo'lsa boshqa jihatidan To'g'ri akani bir nimasi bilan bolalar imzosi bilan aytadiku bugun mana juda man bitta bunga deb ayta olmayman hammasiga bir hamma jang menga juda yoqdi juda hammasi barakallar deb aytaman kimdandir xafa ham bo'lganda say deb sarqali bo'lishi bunday tushsang chi deb otilib yo'q unaqa bo'lgan yo'q hamma bolalar harakat maladets hammasi zo'r ishladi harakat qildi intildi Madis. Menimcha havasingiz ham kelib ketdi Toshkentda O'zbekistonda jahon chempionatida ishtirok etish. Albatta. Endi u hamma sportchining boshida bo'ladi aka. Chunki yurtimizda shu shunaqa katta nima deydi arenada jahon chempionati bo'lyapti. Hamda kim xohlamaydi yurtdoshimizdan medal olishni? Qolaversa davlat rahbari o'zi ham kelib turibdi. Albatta, ana shu yurt boshimizdan o'sha o'tgan galda dzyudo bo'yicha jahon chempionatida o'sha davlat bobonovga medal olgan paytda bir juda havasim ketgan. Qani edi inshaalloh xudo xolasa bir bizga ham mana shu medallar ilsa degan. U paytda o'sha davlatga ilgan paytda men Amerikada edim. Vaholanki aytadi, Allohga shukr, Allohga hamdlar bo'lsin. Amerikada yurgan paytim yoshlar kuniga yurtboshimiz menga va bir qator Toshkent viloyati sportchilariga Toshkent viloyati bir qator sportchilariga davlat mart o'g'lon ordenini berdi, to'y mukofotini. Men u yoqdan juda xursand bo'ldim va qaytib kelganimda o'sha Milliy gvardiya qo'mondonlari tomonidan o'sha menga o'sha narsa topshirildi. Juda quvondim. Albatta biz yoshlarga berilayotgan e'tibor, mana shu sharoitlar hammasi natijasi mana shu yurtboshimiz tomonidan deb adashmasam
mola mo bolaga bo'lmaydi. Aha. Albatta Elnur yaqinlarda yana bir yangilik eshitamiz degan umiddamiz. Eng avvalo qo'lingiz sog' bo'lsin. Sog'lik salomatlik birinchi o'rinda. Aytish kerakki, Elnurning otasi murabbiy Nurbal aka Abdurayimov bo'ladi. Birinchi murabbiyingiz. Albatta. Albatta birinchi va hozirgi kunga murabbiyingiz. Murabbiyim otam. Otam. O'ylaymizki, Elnur keyingi jangda ham albatta siz o'sha kamaringizni albatta qaytarib olasiz va chempionlik sari olg'u yurishda davom etasiz. Xudo xolasa. Havaskor boksga qaytish niyat bormi, yo'qmi? Nima deysiz? So'rashyapti baribir. Tushadimi yana? Bunisini vaqt ko'rsatadi. Bunisini vaqt ko'rsatadi. Oldindan reja qila olmayman, oldindan ayta olmayman. Bunisini vaqt ko'rsatadi. Endi shu yerda siz mutaxassis sifatida aytsangiz, qoidasi qanaqa? 6 oy o'tish kerakmi? Professional boksdagi jangdan keyin shunaqa degan fikrni eshitdim. Yo'q, hozirda professional bokschilar havaskor boksi tushishi mumkin emas, tushadi degan ruxsatnoma berilgan. Ha, masalan, oxirgi professionaldagi jangingizdan keyin 6 oy o'tish bunaqa bandi yo'qmi? Yo'q. Lekin yo'q, lekin degani bor, albatta 15 ta 20 ta bo'lsin jangingiz. Lekin degan joyi bor, o'sha titul kamarini qo'lga kiritsangiz, albatta havaskor boksga qayta olmaysiz. Chunki havaskor boksda IBA bo'lsa, xalqaro IBA bo'lsa, misolga boks assotsiatsiyasi bo'lsa, bizda hozir meni titulim bor, kamarim IBF. Ana shu hozir endi ana shu yo'nalish bo'yicha IBF kamar yo'nalishi bo'yicha albatta intilishim kerak. Xudo xolasa jahon chempioni bo'laman, xudo xolasa. Inshaalloh. Bo'lsa. Endi aytamanki, buni barchasini vaqt ko'rsatadi. Albatta yaratgan izni bilan. Agar terma jamoa rahbariyati taklif qilsa, qoidaga muvofiq kelsa tayyorsiz. Albatta, albatta. Vatan uchun. Vatan uchun jonim fido. Elnur, samimiy suhbatingiz uchun tashakkur. Muxlislarga albatta fikrlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Madida, bizni qo'llab-quvvatlab turgan, nafaqat mana shu meni, mana shu bizni qo'llab-quvvatlab o'tirgan mana shu muxlislar, bugungi mana jahon chempionatini ham a'lo darajada, a'lo kayfiyat bilan o'tkazib oldik. Yigitlarimizga rahmat, barakalla. Muxlislarga keladigan bo'lsak, sizlarga ham gap yo'q. Juda xursand bo'ldik sizlarni. Kimlardir bordi, kimlardir uyda ana shu televizorni oldida o'tirib bizni qo'llab-quvvatlab duo qilib o'tirgan barcha muxlislarga mana shu sportchilar nomidan, bokschilar nomidan katta minnatdorchilik bildiraman. Xursandmiz juda. Bundan keyin ana shu nima deydi, qo'llab-quvvatlashinglarni yanada kuchaytirsanglar, xudo xolasa bundan keyingi natijalar ham albatta keyingisida olimpiadada ham mana shu natijalarni ko'rsatamiz inshaalloh yigitlar bilan va mana shu professional boksda ham mana shu birgalikda hammamiz mana shu O'zbekiston boksini qanaqa ekanligini ko'rsatib qo'yamiz. Barchaga kattakon rahmat. Qadrli muxlislar, mana shunday samimiy tilaklarni bildirgan Mart o'g'lon mukofot sohibi professional bokschimiz Elnur Abdurayimov edi. O'zingiz eshitdingiz, bildingiz. Ana shu kabi ulkan muvaffaqiyatlarda albatta sizning ham hissangiz juda katta. Shunday ekan, birgalikda bir jamoa bo'lib qo'llab-quvvatlashda davom eting. Bizning suhbatdoshimiz Elnur Abdurayimov edi. Elnur, samimiy suhbat uchun rahmat. Tashakkur. Sog' bo'ling. Rahmat.